Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. Marotaba badavlatroq va muvaffaqiyatliroq bo'lish uchun 10 marta ko'p ishlash va o'zingizni o'tga, cho'g'iga urishingiz shart emas. Shunchaki 1% qoidasidan foydalaning deya maslahat beradi amerikalik mashhur blogger James Clear. To'planma ustunlik kuchi. Yonma-yon o'sayotgan ikki daraxtni tasavvur qiling. Ular har kuni namlik va quyosh nuri uchun raqobat qiladi. Agar daraxtlardan biri salgina tezroq o'ssa ham, u sherigidan ozgina bo'lsa-da balandroq bo'ladi va quyosh nurlari va yomg'irga ko'proq ega chiqadi. Ertasi kuni shu qo'shimcha energiya hisobiga u yanada balandroq o'sadi. Oradan vaqt o'tib, u ikkinchi daraxtni soyasida qoldiradi va quyosh nurlarining ham tuproqdagi oziq moddalarining ham katta qismiga ega chiqadi. Bunday daraxt ko'proq urug' beradi, demak kelgusida bu daraxtdan tarqalgan nihollar ko'proq bo'ladi. Bu jarayon takrorlanaveradi va eng avvalida raqobatchilardan ozgina yaxshiroq bo'lgan daraxtlar o'rmonning katta qismini egallagunga qadar davom etadi. Ozgina ustunlikning vaqt o'tishi bilan kengayishi hodisasini olimlar to'planma ustunlik deb atashadi. G'olib hammasiga ega bo'ladi. Insonlar bilan ham shunga o'xshash vaziyat kuzatiladi. O'rmondagi daraxtlar singari biz ham ko'pincha o'sha resurslar uchun kurashamiz. Siyosatdonlar saylovchilar ovozi uchun, yozuvchilar bestsellerlar ro'yxatidagi o'rin uchun, sportchilar oltin medallar uchun, kompaniyalar potensial mijozlar uchun, telekanallar esa bizning diqqatimiz va vaqtimiz uchun. Unumdorlikdagi kichik farq unga mutanosib bo'lmagan mukofotga sabab bo'lgan bunday effekt g'olibning hammasiga ega bo'lishi deb ataladi. Faqat 1%, 1 soniya, 1 so'm ustunlikka ega bo'lishning o'ziyoq mukofotning 100%ini qo'lga kiritish uchun yetarli bo'ladi. Cheklangan resurslar, masalan, vaqt va pul bilan bog'liq har qanday qarorlar tabiiy ravishda g'olibning hamma narsani qo'ldan kiritishiga sabab bo'luvchi vaziyatga olib keladi. G'olib katta qismga ega bo'ladi. Individual musobaqalar uchun xarakterli bo'lgan g'olibning hammasiga ega bo'lishi effekti ko'pincha hayotning boshqa jabhalarida g'olibning katta qismga ega bo'lishi effektiga olib keladi. Afzal pozitsiyada oltin medalni qo'lga kiritish yoki direktorlik mansabiga o'tirish bo'lib qolgan g'olib uni yana g'alabalar sari yeltuvchi ustunliklarni to'play boshlaydi. Avvaliga kichkin ustunlik bo'lib ko'ringan narsa endi 20-80 qoidasiga o'xshash tus oladi. Bir narsada g'alaba qozonish boshqasida ham g'olib bo'lish imkoniyatlarini oshiradi. Har keyingi shunday vaziyat g'oliblarning holatini mustahkamlay boradi. Vaqt o'tishi bilan barcha mukofotlar va ustunliklar eng avvalida raqibidan ozgina oldinda bo'lgan kishilarga nasib etadi. Ozgina ortda qolganlar esa alal oqibatda deyarli hech narsasiz qolib ketishadi. Bu prinsip Injildagi kimki ega bo'lsa unga beriladi va ko'paytiriladi. Yo'q boridan ham ayriladi iqtibosiga qiyosan Matfey effekti deb ham ataladi. Endi esa maqola berilgan savolga qaytaylik. Har holda nega faqat ba'zi bir insonlar va tashkilotlargina ustunliklar va boyliklarning katta qismiga egalik qilishadi? 1% qoidasi. Vaqt bilan ishlashdagi kichikroq farq ham imtiyozlarning notekis taqsimotiga sabab bo'lishi mumkin. Shu sababli foydali odatlar juda muhim. Raqobatchilar ustidan bor yo'g'i 1% ga ustunlik qilish yetarli. Biroq o'z ustunligingizni bugun, ertaga, indinga va kundan kunga saqlab tursangiz, shu ustunlik sabab g'alaba qozonaverasiz. Har bir g'alaba yangidan yangi natijalar olib kelaveradi. Mana shu 1% qoidasining aynan o'zginasidir. 2 barobar ko'proq daromad qilish uchun 2 barobar yaxshiroq bo'lish shart emas. Faqatgina 1% ga yaxshiroq bo'lishni ta'minlasangiz bas. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.